Prodüser Oston Astasarson bo'lganmisiz? Hamma pul to'ylarda bo'lgan. Ammo bizni nima qilishni bilmasdilar. Endi boshlayotgan vaqtingda buni tushunganmisan? Pulni oldimi, ketdi. Biz och bo'lganmiz. Qanday sharoitlarda ishlagansiz? Butun mashinaga mix bilan chizib tashlangan. Yomg'ir bo'lmaydi. Sen e'tibor bermaysan. Nima qilyapsan sen? Nimandir o'zgartirish kerak. Qanday qabul qilindi? Bu mavsumda men Land Cruiserga pul topaman. Bironta gitarachi ham rozi bo'lmasdi. Tartibsizlik. Biz hech narsani tushunmasdik. Prodyuserlarni shunaqa yugurtirardim. Qozog'istonda yaxshi pul topasanmi? Hozir ko'ramiz. Привет, Анвар. Салом, Анвар. Аввало, Тошкентга хуш келибсан. Ишлар, кайфиятлар қандай? Ажойиб, зўр. Сени кўрганимдан хурсандман. Кайфиятим аъло даражада. Тошкент оппоқ қор ва суқ билан мени бу сафар кутиб олди. Lekin umuman olganda hammasi joyida. Ishonchim komilki, ko'plab muxlislaring, jumladan men va mening do'stlarim ham Toshkentga kelishingni va kamyob dasturlaringdan birini o'tkazishingni kutmoqda. Vataningga navbatdagi tashrifingga nima sabab bo'lganini aytib bera olasanmi? Oxirgi paytlarda tez-tez kelib turibman. Konsertlarim ham tez-tez o'tmoqda. Hozirda poytaxtdagi klublardan biri menga art direktorlik lavozimi hamda ayni shu klubni taqdim etish bo'yicha bir necha oylik eksklyuziv shartnomani taklif qilishmoqda. Ehtimol qolib yana 2-3 oy davomida konsertlar o'tkazarman. Xuddi Selin Dion, Rolling Stones, Las-Vegasda oylab bir yerda konsertlar o'tkazgani kabi. Konsertlarga bemalol kelib, tinglash mumkin bo'ladi. Ya'ni shu muassasadan tashqari boshqa joyda ishtirok etmaysan. O'ylashimcha yo'q. Agar shartnoma imzolansa, yo'q. Bu qaysi joyligini bizga ayta olasanmi? Bu yangi joy, nomi Music Hall bo'ladi. Musiqiy shakldagi maskanda turli xil musiqachilar, sozandalar, turli guruhlar ishtirok etib, turli xil tomoshalar o'tkazishadi. Bu aytaylik, sof ijodiy musiqiy muhit bo'ladi va barchaga yoqadi degan umiddaman. So'nggi 16 yil Qozog'istondagi Almatada yashab kelasan. 16 yil avval ko'chib ketishingga nimalar sabab bo'lgan ayta olasanmi? 16 yil avval vaziyat shuni taqozo etgan va biz ko'chishga majbur bo'lganmiz. Lekin o'z ixtiyorimiz bilan albatta. Menimcha ko'proq musiqiy qiziqish sabab bo'lgan, chunki o'sha paytda u yerda aynan jonli musiqa yo'nalishi rivojlanayotgan bir payt edi. Bu o'zimizni shunchaki boshqa bir davlatda sinab ko'rish istagi ham bo'lgan, desam adashmagan bo'laman. U yerda do'stlarimiz bizni chaqirishgan, keling, bu yerda juda ham qiziq, deyishgan. 20 yoshingda birgina ryukzakni olib xotirjam ketaverasan. Biz ham shunchaki ko'rdik va bizga konsertlarga keladigan ma'lum auditoriya, muxlislar bazasi, ijod bilan shug'ullanish, yaratish imkoniyati, sahnalarda jonli kuylash mumkinligi bizga juda ham yoqqan o'sha paytda. Asosan ijodiy muhit. Muhit juda ko'p narsani o'zi taqozo etib qo'yadi. Muhit yaxshi bo'lsa, ijoding ham yaxshi ketaveradi. Sen Toshkentda, ya'ni O'zbekistonda mega mashhur sahar guruhining yakka xonisan. Sen mashhurlik cho'qqisiga yetganingda birdan hammasini tashlab Qozog'istonga ketgansan. Barchasini tashlab ketishga nima majbur qilganini ayta olasanmi? Nima desam ekan, bu yerda ko'proq an'anaviy, to'yga xos biznes muhiti hukm surgan. Ya'ni hamma pul to'ylardan tushgan. Menimcha hozir ham shunday bo'lsa kerak nazarimda. Xo'sh, bizda esa mutlaqo
boshqacharoq vaziyat, boshqacharoq. Ya'ni kim katta o'sha stadionlarni to'plash, davlatlar bo'ylab konsertlar uyushtirish, safarlarni nazarda tutadigan yo'nalishda ishlashni orzu qilganmiz. Va biz biz bularning hammasini o'zimiz uddalaymiz deb o'ylaganmiz. Lekin zamonaviy, ya'ni yaxshi sifatli musiqa borasida ishlar u qadar ham yaxshi emasligini tushunganmiz. Ya'ni tinglovchilarimiz bor edi, bizni tanishardi, ammo bizni nima qilishni bilmasdilar. Qisqasi, tinglovchi bor, lekin nima qilishni bilmaydi. Nima qilish kerak, nima qilishadi, bizni to'yga chaqirishadimi? Gitara riflari, barabanlari sadosi ostida ovqat yeyishadimi yoki qandaydir aytaylik jiddiy bir tadbirlarga borib shovqin solarmidik. Xullas, odamlar nima qilishni bilishmasdi. Musiqamiz zo'rligini, yurakdan chiqayotganini odamlar tushunishardi. Ammo hech kim bu bilan nima qilishni bilmasdi. Tushunyapsanmi? Biz aynan mana shunday bir vaziyatga tushib qolgan edik. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, sening alternativ musiqang O'zbekistonda pul topish usullariga to'g'ri kelmagan. Ha, shunday. To'g'ri, pul topishga umuman to'g'ri kelmagan desak bo'ladi. Beminnat ravishda ijro etishimiz mumkin edi. 5-6 yilcha shu zaylda davom ham etdi. Biz osmonlarda uchardik, qachonlardir butun dunyoni kezadigan super boys, super mashhurga aylanishimizga umid qilganmiz, albatta. Busiz hech ham bo'lmaydi. Ma'lum vaqt o'tgach esa beminnatlik qayerdadir yo'qoladi va sen nimanidir hisobiga ovqatlanishing, kiyinishing kerakligini tushunasan. To'g'ri, u paytda oilalarimiz bo'lmagan. Shuning uchun ham ijod qilish, hatto pulsiz ham bu bilan mashg'ul bo'lishimiz mumkin edi. Chunki misol uchun O'zbekistonda qayerga borma, qorning och qolmaydi, doim bir bo'lak non topasan. Shu alfozda davom ettirish ham mumkin edi. Ammo biz oila qurdik, yoshimiz ham ulg'aydi va nimanidir o'zgartirish kerakligi haqida asta-sekin o'ylay boshladik va shu zaylda ma'lum bir vaqt o'tgach nimanidir o'zgartirish kerakligini tushundik. Aynan hozir, 16 yildan so'ng yana shunday qaror qabul qilgan bo'larmiding? Bilmadim. Bu haqida juda ko'p o'ylaganman. Hattoki onam ham doim mana shu yerda qolganingda allaqachon O'zbekiston xalq artisti bo'larding, hamma narsa bo'lardi deb aytardilar. Bilmadim, 16 yil avval shu yerda qolsam nima bo'lardi bilmadim. Aslini olganda ijod qilishda to'xtamadim. Axir Toshkent bilan Almaty o'rtasida atigi 800 ming kilometrlik masofa bor, xolos. Hozir sen bilan Toshkent ko'chalari bo'ylab sayr qilyapmiz. Almaty shahri ko'chalarida odamlar seni tanishadimi? Almatadami? Ha, tanishadi. Suratga tushishadi. Voy, siz bizning to'yimizga kelgansiz. Meni tug'ilgan kunimda kuylagansiz. Kabi gaplarni aytishadi. Ha, tanishadi. Ammo qanchalik g'alati tuyulmasin, Toshkentda ham tanishyapti. Necha yildan buyon bu yerda yashamasam ham baribir odamlar tanib yonimga kelishyapti, suratga tushyapti. Mayday Stories loyihasini yaratar ekanmiz. Biz xuddi qahramonlarimizning hikoyalari kabi noyob hamkor haqida orzu qilgan edik.
kutib oling. Nest One nafaqat o'z hikoyasini, balki butun bir Toshkentning hikoyasini yozayotgan noyob me'moriy yechimlarga ega O'zbekistondagi ilk osmonopar bino. Nest One majmuasida har bir xonadon, ofis va yana boshqa qulay maydon sohibi bir vaqtning o'zida yana hovuz, restoranlar, biznes lounge, bog' manzarasi ko'rinib turadigan bar, kinoteatr va boshqa dam olish, vaqtichog'lik va osmonopar binodagi uchrashuvlar uchun mo'ljallangan 33 ta eksklyuziv hududlardan foydalanish imkoniyatini qo'lga kiritadi. Batafsil ma'lumot tavsifdagi havola orqali. Hozirda Qozog'istondagi asosiy faoliyating nimadan iborat? Kuylash, har doimgidek kuylash. Mening o'z guruhim, to'liq bir pop jamoam bor. Siz Sahar brendi ostida kuylaysiz, shundaymi? Ha, albatta. Men boshqa hech qanday ish bilan shug'ullanmaganman. Doim kuylashda qo'limdan kelgan ishni bajarishda davom etganman. Sizni hamma yerda o'zbek guruhi sifatida tanishtirishadi, shundaymi? Albatta. Sen o'zingni o'zbekistonlik musiqachi sifatida ta'riflaysanmi? Ha, tabiiyki, o'zimizni o'zbekistonlik deb bilaman. Sen hech qachon o'zingni amerikalik yoki fransuz yoki bo'lmasam qozoq musiqachisi sifatida qolmaysan. Bizni hamma yerda o'zbek guruhi sifatida tanishtirishadi. Bu tabiiy. Sahar guruhining repertuari qanday? O'zingiz yozgan qo'shiqlarni kuylaysizmi? Repertuar turlicha. Biz uni kengaytirganmiz. Almatiga ilk ko'chib o'tgan paytlarimizdan so'ng kaver qo'shiqlarni ijro qila boshlaganmiz. Chunki Qozog'istonda o'zimiznikini ommalashtirish uchun mablag'imiz bo'lmagan. Avvaliga kaver qo'shiqlardan boshlab, asta-sekin mualliflik qo'shiqlarimizni kiritganmiz. Hozirda ham kaver, ham mualliflik qo'shiqlarini ijro etamiz. Bu odatiy jahon amaliyoti. Masalan, Aira Smith yoki bo'lmasa Rolling Stones, Metallica kabi yuzlab guruhlarning kaver qo'shiqlari ham hitga aylangan. Michael Bublé ijodining 80% ham kaver qo'shiqlardan iborat. 1 2 3 4 раз. А о о. Много раз, да? Eng mashhur yomg'ir qo'shig'ingni qozoq tilida ham kuylagansan. Endi u jamg'ir deb nomlanadi. Ha. Buni nima uchun qilding va qozoq tinglovchilari bu kompozitsiyani qanday qabul qilishdi? Endi men bu qo'shiqni Qozog'istonda ham ko'pchilik bilishini va qo'shiq qozog'istonliklar uchun o'z aytaylik ona tilida bo'lishini xohladim. Qo'shiq so'zlarini shoir bilan birga tarjima qildik va menimcha yomon bo'lmadi deb o'ylayman. Xo'sh, u qanday darajada keng tarqaldi? Aytaylik 50% ga o'xshadi. Albatta shov-shu bo'lib ko'tarilmadi. Mana shunday. Xo'sh. Nega unday bo'ldi deb o'ylaysan? Menimcha mentalitetlar farqi. O'zbekistonda hitga aylangan qo'shiq Qozog'istonda ommalashmasligi oddiy hol. Masalan, o'sha London yoki Nyu-Yorkda yuqori o'rinda turgan inglizcha qo'shiq O'zbekistonda qabul qilinmasligi ham bu tabiiy hol. Bu yerda esa o'ziga xos tarzda qabul qilishdi deb ayta olaman. Sen
Barcha rok yulduzlar soundcheck borasida sinchkovlik bilan tekshirishadi. Sizda vaziyat sal boshqacharoq. Guruhingiz turli sahnalar, klublarda, restoranlarda ijro etasizlar. Tovushni qanday sozlaysiz va aynan sen tovush chiqishiga qanchalik e'tibor berasan? Biz tovush chiqishiga katta ahamiyat qaratamiz, chunki odamning u yoki bu sahnada o'zini qay darajada qulay his qilishi shunga bog'liq deb o'ylayman. Tovush juda muhim tarkibiy qism. Qayerdadir tovush o'z holicha yaxshi sozlangan bo'ladi. U yerga shunchaki kelib, bemalol barcha asboblarni sozlaysan. Ayrim joylarda esa mutlaqo sozlanmagan yomon tovush bo'ladi. Bunda avvaliga tovush, so'ngra guruhni sozlashingga to'g'ri keladi. Shuning uchun bunga jiddiy e'tibor qaratamiz va deyarli har doim hamma yerda sound check o'tkazamiz. Bu qanday yuz beradi? Masalan, bir klub deylik. U yerga ertaroq kelib tovushni sozlaysiz. Biz avvaliga u joyga riderni jo'natamiz. Yigitlar hammasini rider bo'yicha joylashtirishadi. Biz kelamiz va tovushni sozlaymiz. Hozir Qozog'istonda yaxshi pul topasanmi? Bu savolga to'g'risi tayyor emasdim. Aytaylik, hech narsaga muhtoj emasman. Almatada. Raqamlarni aytsam bo'laveradimi? Albatta, hamma narsani aytish mumkin. Bizning chiqishimiz $3,000 turadi. Bu degani, demak, guruh bilan birga, to'g'rimi? Albatta, u yerda bir o'zing kelasan degan narsani o'zi yo'q. Hamda fonogramma aytasan. U yerda shunchaki kelasan, hamma chaladi va jonli ijro etasan. O'zbekistonda qolgan taqdiringda ehtimol kattaroq gonorar olarmiding? Menimcha, hamma narsa ishlashim yoki dangasaligimga bog'liq bo'lardi. O'ylashimcha, yangi albomlar ustida ishlaganimda yoki bo'lmasam, o'sha to'ylarga xos kontent yarata olganimda menimcha albatta yaxshi pul topa olardim deb o'ylayman, shubhasiz. Ha. Senda o'zing kuylaydigan shaxsiy mikrofoning bormi? Bor, mana u. Va sen uni hamma yerda o'zing bilan olib yurasan. Albatta, albatta. Va mana bu quloq monitorlari. Ha, bu monitorlar maxsus tayyorlangan bo'lib, ularda hattoki Anvar Jo'rayev degan yozuv ham bor. Yo'g'e, qani bir ko'raychi? Buyurtmaga qilinganmi? Ha, bu shaxsiy buyum. Barcha artistlarda shunday narsa bor. Kelinda, sizlar endigina boshlagan vaqtlarga qaytsak. O'zbekistonda mashhurlikka bo'lgan yo'l qanday edi? Siz u paytlarda juda yosh bo'lgansiz. Prodyuser qandaydir radio stansiyalar ostonasida sarson bo'lganmisiz? Biz prodyuserlar va radio stansiyalarni aylanib sarson bo'lmaganmiz. Biz yomg'irni chiqarganmiz va uni Radio Grant ga olib kelganmiz. U yerda bizni marhum Aziz Aliyev kutib olgan. Va biz ikki chapani bozor yigit o'zimizcha qo'shiq yozganimizni aytdik. Uni bir necha bor aylantirish qancha bo'ladi? Buni iloji bormi yoki yo'qmi? Shular haqida so'radik va u diskni olib, hozir eshitib ko'ray va sizlarga bor ma'lumotni, uni aylantiramizmi yo'qmi, bu qancha turishini aytaman dedi va ichkariga kirib ketdi. U qo'shiqni tingladi, so'ngra birozdan so'ng katta-katta ko'zlari bilan bizga qarab, buni kim yozdi deb so'radi. Men dedim. U, axir bu ajoyib-ku, media rejani yoz, dedi. Va ikki haftaga jadval yozib berdi. Dushanba ikki marta, seshanba uch marta, chorshanba to'rt marta va hokazo. Va men pulini so'ragan edim, u hech qancha, deya javob berdi.
Va bu bizning radiostansiyaga yagona tashrifimiz bo'ldi. Keyin hammamiz to'planib radio tinglaganimiz hali hamon esimda. Kichkina magnitofon bo'lardi va hammamiz shunchaki o'tirib radioni tinglardik. Boshqa kanalga borgan edik. Qara, bu boshqa kanalku axir, deb aytdi bolalardan biri. Men esa boshqa radio kanalda eshitgan edim. Xullas, shu tariqa qo'shiq asta-sekin ommalashib keta boshladi. Sahar guruhi duet sifatida boshlangandi, to'g'rimi? Duet bilmayman-ku, shunchaki yakkaxon va gitara chaluvchi desak bo'ladi. Yakkaxon va gitarachi. Xo'sh, gitarachi Bobur, to'g'rimi? Ha, Bobur, u juda yaxshi, biz yaqin kunlarda ko'rishgan edik. Demak, muloqot qilib turasizlar. Ha, gaplashib turamiz. Yaqinda ko'rishib, juda yaxshi o'tirdik. Uning o'z kafesi bor. Aynan shu restoran biznesi bilan shug'ullanishni o'ziga ma'qul deb topgan. Shunday. Sahar guruhi faqat Anvar Jo'rayev nomi bilan bog'lanib qolishiga nima sabab bo'ldi? Bilmadim. To'g'risi bilmadim. Kel, men senga bir versiyani aytaman, sen esa buni to'g'ri yoki noto'g'riligini aytasan. Hali versiya ham bormi? Albatta. Unda gapni shundan boshlash kerak edi. Eshitishimcha, ko'proq sen baland kelgansan, shuning uchun tarqalib ketgansizlar. tabiiyki men kuylashda davom etganim uchun odamlarda shunday tasavvur uyg'ongan bo'lishi mumkin. Aslida-chi? Aslida men qo'shiq yozganman. Bobur esa gitara aranjirovka bilan bog'liq qaysidir holatlarda ishtirok etgan. Xullas, aytganimdek, ma'lum vaqtdan so'ng orzular ushalmasligini foyda bo'lmasligini tushunib yetganimizda har kim o'z xolicha harakat qiladi degan qarorga keldik va shundan so'ng men Almataga ketdim, Bobur esa Moskvaga ketdi. Birinchi bergan intervyu esingdami? Kim bilan suhbatlashgansan? Sen bilan Ravesnik nashri uchun. Ha, naqadar kamtarsizlik. Kel, ba'zi holatlarni aniqlashtirib olsak. O'shanda biz suratga olish uchun borgan xonadon kimniki edi? Ikkalangiz birga yashaysiz degan uydirmalar bo'lardi. Aslida ham shundaymi, Kel? Sirlarni ochamiz. Menimcha, ha, bizning xonadon edi va Bobur biz bilan yashardi, chunki biz birgalikda bozorda ishlardik va ishdan bo'sh vaqtimizda ijod bilan shug'ullanardik. Ha, to'g'ri, birga yashardik. Bu mening uyim edi. U haligacha bor. U yerda hozir ota-onam turishadi va bu yerga kelganimda o'sha yerda yashayman. U qaysi tumanda edi? Algoritm. Ha, algoritm, to'g'ri. Shuncha uzoq yurganimiz hamon esimda. Uyinga suratga olish guruhi kelganida holating qanaqa edi? Albatta, g'ayrioddiy, zo'r bo'lgan. Bozorda ishlab yurasan-u, birdan uyinga suratga olish guruhi kirib keladi. Suratga ola boshlaydi. Sen esa intervyu berasan. Bu juda ajoyib. Faoliyatingizni boshlaganingizda o'zbek estradasida rok musiqa deyarli yo'q edi. O'zbek artistlarining asosiy daromadi to'ylarga bog'liqligini va sizning alternativ musiqangiz bunga to'g'ri kelmasligini hisobga olsak,
Loyihangizni pullashtirish juda qiyin bo'lishini o'sha paytlarda tushunganmisiz? Biz hech narsani tushunmaganmiz. Aytdim-ku, biz shunchaki qo'shiq kuylardik va buni qanday pullashni, nima uchun to'yga xos emas rok qo'shiqlarni kuylashimizni mutlaqo hech narsani tushunmasdik. Hozirgi ijrochilarda tayyor biznes reja bor. Ya'ni 5 ta to'yga xos quvnoq ashula, nima desak bo'ladi? Land Cruiser, uy, xonadon, yana kvartira, ularda hammasi belgilangan. Masalan, bu mavsumda Land Cruiserga pul topaman va hokazo. Hozirgi kunda esa bunday o'ylab qarasak, bu biroz tomoshabinni ustidan kuladigan bir tushunarsiz va umuman tartibsiz bir mayna qiladigan shou biznesdagi tartibsizlikka aylanib qolgan. U paytlarda biz pullash u yoqda tursin mutlaqo hech narsani bilmasdik. Shunchaki qo'shiq yozishni bilardik. Studiyaga borardik, o'sha yerda yotib qolardik kerak bo'lsa. Bitta qo'shiqni 1-2 haftalab yozardik. Sahar nomini eshitgan bironta ham gitarachi studiyada ishlashni istamasdi, chunki bu 2 hafta davom etardi. Va agarda u boshqa ijrochining studiyasida shu pullarni 2 soatda topsa, saharda bunday ish o'tmasligi va bu yerda 1 hafta chalishi kerakligini juda ham yaxshi bilardi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun biz shunchaki ijod qilganmiz. Pul topish xayolimizga ham kelmagan u paytda. To'g'ri, orzu qilganmiz. Orzularimiz bo'lgan. Deylik, Aerosmith, Rolling Stones, Guns and Roseslarning konsertlarini, shaxsiy samolyotlarda kelishlarini, limuzinlarda konsert zallariga kirishlarini, Beverly Hillsdagi okean ko'rinib turadigan uylarni tomosha qilib orzu qilardik. Lekin qanday yo'l bilan bo'lsa-da bu pulni ishlash fikri bo'lmagan. Afsuski, hozir bu biznesga aylandi. Siz Tarona prodyuserlik markazi bilan ishlardingiz. Ha. Hozir mustaqil artist sifatida Tarona haqida aynan nima haqiqat bo'lgani, ortga qaraganda qanchalik mamnun bo'lganing haqida nima deya olasan? Nima ham derdik? Juda sodda bo'lganman. Juda ham sodda bo'lganman. U yerda albatta qandaydir dilga yaqin ijodiy muhit bo'lgan. Shak shubhasiz. Biz ijod qilardik va Tarona mening artist sifatida rivojlanishim uchun juda katta hissa qo'shgan gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bizni tushunmaydigan taraflarimiz ham ko'p bo'lgan. Mana misol uchun pulga bog'liq holatlarga, mualliflik huquqlariga, ma'lum ringtonlardan tushadigan foizlarga mutlaqo e'tibor bermasdim. Bu aytaylik shunchaki biz uchun muhim bo'lmagan. U holda qanday shartlarda ishlagansizlar? Hozir deyarli eslolmayman ham. Esimda qolgani shuki, oyiga bizga $200 pul berishardi. O'shanda bu seni qoniqtirarmidi? Avvaliga albatta mamnun bo'lganman. Chunki u paytlar Tarona Records eng qudratli tashkilotlardan biri bo'lgan nazarimda. Albatta qoniqardim. Lekin afsuski vaqt o'tgach bularning hammasi yo'qoldi va men ketishga majbur bo'lganman. Hozir mustaqil artist sifatida qaysidir tashkilot bilan shartnoma imzolarmiding? Hech qachon.
yoki men prodyuserlarni yaxshilab ter to'ktiradigan shartnoma imzolagan bo'lardim menimcha. Ulg'ayibsan. Yo'q, endi o'zing tushunasan-ku. Men bu haqida juda ko'p kitoblar o'qiyman, dasturlar ko'raman, turli prodyuserlar bilan gaplashaman. Mening rossiyalik prodyuser do'stlarim bor. Yevropalik prodyuserlar bilan uchrashganman. Bu borada biroz bo'lsa-da tajribam bor. Va aytish kerakki, prodyuser doim artist uchun ishlaydi. Ishlashi kerak. Ha, lekin bizda afsuski buning aksi. Artistlar mehnat qilib qandaydir tiyinlarni olgan, ularni oltin tog'lar bilan ko'mib tashlashgan, va'dalar berishgan, xullas aslida esa sarob bo'lgan. Albatta, hozir masalan hozirgi paytda sobiq sovet maydonida men ishlashni istagan bironta prodyuser ham yo'q. Faqat Maksni aytmasak. Xo'sh, uning ijodiga munosabating qanday? Maks Dohi. Uning hamma artistlari unga ishlashiga qaramay hamma. Endi bilasanmi? Yoki sen ishonmaysanmi? Menga qara, u shunaqangi ajoyib kontent yaratadiki, hattoki hech kim bo'lmasang ham xotirjam ishlay olishing mumkin. To'g'ri, qandaydir o'z o'rningni egallab bo'lgan yoki qandaydir shakllanib bo'lgan artist bo'lsang, o'zingni katta tutishing mumkin. Lekin menimcha u bilan doim ma'lum normal shartlarda kelishsa bo'ladi. U o'z resurslari, bilimi, miyasi bilan seni kutilmagan cho'qqilarga olib chiqib qo'yishi mumkin. O'zing ham hayron qolasan. Ya'ni u haqidagi mishmishlarga e'tibor bermaysan, to'g'rimi? Men albatta e'tibor beraman. Hozir u hammani tarqatib qandaydir K-pop guruhni tashkil etdi. Nargiz ham u haqida aytib bergan. Bilmadim. Bu endi hammasini vaqt ko'rsatsa kerak deb o'ylayman. Nargizning aytishiga qaraganda hammasini u qilgan u, hammasini u uyushtirgan-ku, Maks esa barchasini buzgan. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Agar bu haqiqat bo'lsa, Nargiz hozir umuman yuksalib ketishi kerak bo'ladi. Agarda Maks bo'lsa, unda ko'ramiz. Vaqt ko'rsatadi. O'zbek uchun sen juda norasmiy qiyofaga egasan. Qizing asal tashqi ko'rinishinga va ijodiy faoliyatinga qanday munosabat bildiradi? Shu haqida. Asalning fikricha men eng zo'r qo'shiqchi, hammadan zo'r musiqachiman. Lekin menimcha qizlar baribir otasiga yaqinroq bo'ladi. Shuning uchun doim o'rnak bo'lishga, uni qo'llab-quvvatlashga harakat qilib kelaman. Aytgandek, u ham kuylaydi. Ha, va tez orada unga trek tayyorlashni ko'zlaganman. U 13 yoshga kirdi va hozirda uni ilgari surishni o'ylayapmiz. U rokni mutlaqo yoqtirmaydi. Antiqa reperlarga qiziqadi. G'alati yangi guruhlarning qo'shiqlarini menga qo'yib beradi. U ham tashqari qiyofasi bilan tajriba qilishni yaxshi ko'radi aslida. Sochlarini mayda o'radi, qizil rangga bo'yaydi.
Bunga qanday qaraysan? Endi men unga tanlash erkinligini beraman. Chunki bola o'zini namoyon qiladi va buni o'z vaqtida boshidan kechirishni kerak deb o'ylayman. Bizlar bundan o'tganmiz, sochlarimizni o'stirganmiz, bo'yaganmiz ham, keng shimlar kiyganmiz, kerak bo'lsa zirak taqqanmiz ha. Shunday. Mening fikrimcha har qanday bola o'zini namoyon etish bosqichidan o'tish kerak. Asalga qo'shiqlaringni qo'yib berasam, u o'zi sahar ijodi bilan tanishmi? Albatta. Dadajon, bu o'zi nima demaydimi? Yo'q, u tinglaydi. Ayrim qo'shiqlarimizni hattoki xirgoya ham qilib yuradi. Bizning logotipimiz tasvirlangan merch haligi futbolkalarimizni kiyib yurishni yaxshi ko'radi. Senda merch bormi? Ha, biz merchlar chiqaramiz. Ular Almaty, Qozog'istonda sotiladi. O'zbek estradasi rivojlanishini kuzatasanmi? Sen yo'qligingda o'zbek musiqasida nimalar o'zgardi deb o'ylaysan? To'g'risini aytsam, o'zbek estradasini u qadar yaxshi kuzatmaganman. Artist do'stlarim bor, biz muloqot qilib turamiz. Ammo to'g'risi tinglash, tahlil qilish uchun ham vaqtim bo'lmagan. Chunki men rivojlanish uchun juda ham ko'p ishlayman, o'qiyman va boshqacha musiqa eshitaman. Hozir ko'proq klassik simfonik muzikani juda yaxshi ko'raman. Mening sevimli bastakorlarim Dvorak, Chaykovskiy, Borodin. Simfonik musiqani tinglaganimda qandaydir rok asarlar xayolimga kelganday bo'ladi. Bu o'ta chuqur musiqa va shu boisdan ham mening yoshlarini tinglashga deyarli vaqtim ham bo'lmagan. Bundan tashqari, xo'sh, sen muloqot qiladigan hamkasblaringdan kelib chiqsak, o'zbek estradasi so'nggi paytlarda erkinroq bo'ldimi yoki bo'lmasam unda emasmi? O'ylashimcha, u yanada yomonlashgan. Ya'ni demoqchi bo'lganim, kontent borasida erkinlik har tarafdan siqib qo'yilgan. Sahnada o'zini tutishi erkinligi, liboslar, ya'ni qandaydir shoular erkinligi. U yanada konservativ bo'lib qolgan. Chunki eslayman, 15-18 yil avval qizlar bemalol kalta yubkalarda, aytaylik dekoltelarda chiqishardi va biz ham chiqardik antiqa shlyapalarda, kostyumlarda, uzun-uzun sochlar bilan, ko'z oynaklarda chiqardik. Chunki mumkin edi, biz axir artistmiz, artist. Это слово артист. O'zbekistonda, xususan Toshkentda rok yo'q desak ham, biroq bizda doim rok festivallar bo'lib o'tadi. Masalan, Iosis Rock Fest eshitganmisan? Ha, eshitganman. Unda hech ishtirok etganmisan va bunday festivallarga munosabating qanday? Biz ularning o'lchovi bo'yicha pop darajasidagi rokerlar hisoblanamiz. Ular chin ma'nodagi rokerlarni chaqirishadi. Bilmasam, nima bo'lganda ham bu har qanday yosh underground ishtirokchilari uchun juda ham yaxshi imkon deb o'ylayman. Menga bu juda ham yoqadi va bunday festivallarda tabiiyki ishtirok etishni istardim.
Underground yoki pop-rock guruhlaridan qaysilarini ko'proq ajratasan? Underground guruhlarini bilmayman-ku, lekin iste'dodli Flying Up nomli guruh bolalarini tanirdim. Juda ham iste'dodli bolalar menga juda ham yoqardi. Ular bir zamonlar rivojlanish uchun Moskvaga ketishgan. Ularning ijodi menga juda ham yoqardi. Avvalroq O'zbekistonda rok yo'q deb aytding-a? Axir Davron G'oyipov ularning ajoyib rok qo'shiqlari bor va juda ham ajoyib guruh bo'lgan. Masalan, Tohir Sodiqovning ajoyib bir nechta rok albomi chiqqan. O'shanda ularni yotib olib eshitardik. Masalan, Unutganim yo'q va shunga o'xshash bir qancha qo'shiqlar juda ham ajoyib qo'shiqlar bo'lgan. Rok bor edi. Rok bor edi, shunchaki biz uni ommalashtirishga kirishib, butun kontent bilan shunga sho'ng'igan ko'rinamiz. Menimcha, uning ommalashgan bir qismiga aylandik. Более популяризация. Lekin menimcha Sahar guruhidan avval va undan keyin hech bir musiqa o'zbek tilida, ayniqsa klassik rokchasiga eshitilmagan. Tushunyapsanmi? Nima deb o'ylaysan? Buning sababi nimada bo'lishi mumkin? Как ты думаешь, с чем это связано? Balki bizning katta ishtiyoqimiz sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Biz orzu qilardik. Biz haqiqatdan rostakam bir nimandir yaratishni xohlardik o'sha paytda. Kim biladi, ba'zan bizga yigitlar bo'ldi, aka bo'ldi, to'ygansiz, endi yong'ir bo'lmaydi, yong'ir bo'lmaydi deb aytishadi. Xo'sh, go'yoki men o'sha kayfiyatga qaytishim kerak ekan. Bilmadim, bunda omillar ko'p. Shunchaki asarlarni tanlashda ko'proq omadim kelgan deb o'ylayman. Bu o'sha yerdan, u Xudodan berilgan, bu ehtimol qandaydir ilohiy nurdir. Biz uni shunday ushlab amalda qo'lladik. Shunchaki omadim kelgan. O'zbekistonda yana rok rivojlanishi uchun nima qilish kerak? Balki bu muammo mentalitetdadir. Balki boshqa sabablari bordir. Menimcha, barcha yo'nalishlarga erkinlikni berish kerak. Ana o'shanda mamlakatimizda rokerlar, reperlar, R&B ustalari paydo bo'ladi. Albatta, mamlakatimizda rokni yaxshi ko'radigan, yozadigan, bularni aylantirishni istaydigan bolalar juda ham ko'p deb o'ylayman. Shunchaki yo'nalish erkinligini berish kerak. Ko'ryapsanmi, yo'nalish qolmagan. Bittagina yo'nalish bor. U ham bo'lsa to'y yo'nalishi. Yo'nalish qolmagan. Yo'nalishlarga erkinlik berish kerak, bu shart bo'lgan narsa. Yana o'sha konsertlar, turli xil turlar, sanoati va hokazo. Turli xil R&B sohasimi yoki rokermi yoki repermi yoki to'y sohasidami, farqi yo'q, hammasi tenglikni his qilishi kerak. Pul ishlash sohasida ham, mashhurlik sohasida ham va hokazo. Hozir esa masalan kostyum yoki galstuksiz kimdir chiqib qolsa, darhol unga tashlanishadi. Bu nima degan gap? Bu nima ko'rinish? Nima qiyossan? Va hokazo, shunga o'xshagan gaplar.
Balki aynan shu qo'shiqchi jahonga mashhur bo'lib O'zbekiston nomini dunyoga taratar. Butun dunyo bu qo'shiqchi o'zbekistonlik deydi axir. U O'zbekiston hududida katta-katta konsertlar uyushtiradi va butun dunyodan muxlislar keladi. U aksincha sharmanda emas, balki O'zbekiston nomini dunyoga taratishi mumkin. Seni oilang birga Toshkentga kelishdimi? Yo'q, ular hozircha Almatada. Menimcha shu bahorlarga ularni ko'chirib keltirsam kerak. Bu yerda ma'lum vaqt yashashlarini ham juda xohlardim. Rafiqam ham Toshkentlik. Unga Toshkent juda yoqadi. U Toshkentda yashashni xohlaydi. Va menimcha ikki shaharda yashasak kerak deb o'ylayman. Yozda Toshkentda, qishda esa Almatada. Hozirgi rafiqang haqida so'zlab bersang, bu sening ikkinchi turmushing. Hozir 2 oylik o'g'ilchang bor, to'g'rimi? Ha. Sobiq rafiqang, hozirgi rafiqang, bolalar o'rtasidagi muloqot qanday kechyapti? Shu haqida gapirib bersang. Biz juda do'stona munosabatdamiz. Bir-birimizni doim qo'llab, quvvatlashga harakat qilamiz. Bolalar uchun shunday qilish kerakligini tushunamiz. Bolalar bir-biri to'g'risida bilib, o'zaro muhabbatni his qilib o'sishlari bu juda ham muhim deb o'ylayman. Nima bo'lganda ham ular opa-uka bolalar bir-birini bilishlari uchun aloqani saqlashga harakat qilamiz. Muxlislaring tomonidan hech bir kutilmagan, mana shu 20 yil faoliyating davomida kuzatilmagan e'tibor belgisi bo'lganmi? Ha, shunday bir vaziyat bo'lganki, sobiq rafiqam bilan yashagan paytlarimda u mashinani to'xtatish joyiga qo'ygan va tongda chiqsak butun mashinaga mix bilan sahar deb yozilgan edi. Tasavvur qilyapsanmi? O'yib. O'shanda bu yangi Tico mashinasi edi. Xo'sh, sen o'shanda nima qilgansan? Nima ham derdim? Buni kim qilganini bilmayman. Butun kapot eshiklarigacha yozilgan. Esimda qolgan salbiy vaziyatlardan biri shu edi. Sen injiq artistmisan? Yo'q, injiq emas. Balki to'g'risini aytadigan artistman deb o'ylayman o'zimni. Agar mana masalan nimadir yoqmasa, masalan tovush yoki qo'shiq yomon bo'lsa, buni aytishim mumkin. Injiq emasman. Agar hammasi joyida bo'lsa, o'zimcha nimalarnidir yomon o'zgartirish kerakligini, menga 10 ta mikrofon olib keling deb aytmayman. Chunki men to'g'ri so'z artistman. Ha, shunday deb o'ylayman. Senda faqat texnik raydermi yoki qandaydir o'zingni shaxsiy raydering ham bormi? Yo'q, bizda ham texnik ham maishiy rayder bor. Ya'ni albatta sahnada, sahnadan tashqari grim xonasida kerakli zarur narsalar doim bo'lishi kerak. Masalan nima? Suvmi? Suv, meva, yanacha. Kalyan. Meva, suv va kalyan. Shu choy, meva, suv, kalyan rayderimizda yozilgan, chunki guruhda bir necha kishi kalyan chekadi. Sen-chi? Ha. Ovozing estrada uchun va umuman noyob ekanligini doim tushunganmisan? O'zi u qanday nomlanadi? Lirik tenormi? Ha, to'g'ri, lirik tenor. Ovoz vaqt yosh o'tishi bilan o'zgaradimi? Ha, menda biroz o'zgargan deb o'ylayman. Sababi uni saqlash uchun bir parhezda bo'lish kerak.
Afsuski, men bunday narsalarga rioya qilmayman. Tabiiyki, yosh o'tgan sari u o'zgaradi. Qo'pollashadi, pastlashadi. 20 yil avvalgi qo'shiqlarini eshitsam, juda yosh ovozdek tuyuladi. Ovozim o'ta noyob, kuchli deb o'ylamayman. Oddiy ovoz. Ammo baribir u yillar davomida o'zgaradi, to'g'rimi? To'g'ri. 20 yil avvalgidek kuyla olmasang kerak. To'g'ri qaysidir notalarni ayta olmayman. Hayotning ma'nosi sevgida bo'lsa kerak. Shunday sevgiki, yaqinlaring, qadrdon, ota-onang, nisbatan sevging, ishing, umuman olganda atrofingdagi hamma narsaga nisbatan sevging. Ha. U hammada har xil bo'ladi. Anvar, bizga ajratgan vaqting, kelib suhbatlashganing uchun katta rahmat. Senga rahmat, ko'rib xursand bo'ldim.